Alo. Alo, qizim. Assalomu alaykum. Voy, bormisan, qizim? Onam boram demaysan-a, hech onangdan xabar olmaysan-a. Kechirasiz, lekin Voy, ovozingga nima qildi? Voy, qizim, ey, xafa bo'lganim yo'q. Hazillashib urishaman-da. Tushunaman, ro'zg'or, bola chaqadan ortmaysan, o'zing bilan o'zing ovorasan. Shuning uchun o'zim boryapman uyingga, qizim. San yaxshi ko'rgan shirinlikni oldim. Mazza qilib ona bola choy ichamiz. Issiqqina choy qo'yib qo'ygin. Nima deysan, a, qizim? Yaxshiki, lekin A? adashib tushdingiz menimcha. Adashdim? Chunki onamlarni o'tga ilib berib qo'yganmiz. Voy, uzr, ming bor uzr. Voy, o'zim ham g'alati bo'lib qoldim. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Ovozingiz biram onamnikiga o'xsharkan. Meni ham onam hayot bo'lganlarida ulardan har kun xabar olgan bo'lardim. Hozir ovozingizni eshitib, biram yomon bo'ldim. Qizim, boshingiz toshdan.